Qovun haqida haqiqatlar. Hammaga salom. Bugun biz qovunning foydasi va zarari haqida gaplashamiz. Videoda siz shuningdek turli xil kasalliklar uchun qovun urug'i va qovunning o'zi yordamida retseptlar haqida bilib olishingiz mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya etaman. Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Qovun kabi shirin mevani hamma biladi, uning shirali va o'ziga xos ta'mi hech kimni befarq qoldirmaydi. Meva avval yoki yumaloq shaklga ega, rangi esa xira yoki och sariq rangda bo'ladi. Qovun asal hidiga o'xshaydi va uning xushbo'y hidi butun xonani to'ldiradi. Rossiyada qovun qadimgi davrlardan boshlab taxminan 17-asrdan beri yetishtirilib kelinmoqda. Aynan O'zbekistonda esa allaqachon bu meva o'z xaridoriga ega. Chet ellik mehmonlar har doim ushbu mevaning ajoyib ta'miga qoyil qolishgan. Agar siz qovunning kelib chiqishiga nazar tashlasangiz, mevaning birinchi biluvchilari qadimgi Misr aholisi bo'lgan. Keyin meva Nil daryosi yonida o'sib chiqdi va barcha qirg'oqlarni to'ldirdi, chunki tuproq juda unumdor edi. Misrliklar keng miqyosda qovun yetishtirishdi. U nafaqat yegulik sifatida, balki ilohiy ahamiyatga ega bo'lib, fir'avnlarning jasadlari oldiga taqdim etilgan. Qovunning sirli ekanligiga arab mamlakatlarida ham ishonilgan. O'sha kunlarda uning hoj bilan kurashishi xudoning maxfiy xabari sifatida qabul qilingan. Qovunning tanaga foydasi. Meva tarkibida juda ko'p foydali moddalar mavjud. Ular B guruhi vitaminlari, C va A vitaminlari, shuningdek magniy elementlari. Qovun tarkibida kam qonlikning oldini olish uchun zarur bo'lgan temir moddasi ham mavjud. Natriy kaliy yurak faoliyatini va qisqarishini tartibga soladi. Agar ushbu moddalar inson organizmida yetishmasa, yurak ritmi buzilishi va yurak qon tomir tizimi kasalliklari paydo bo'ladi. Mevadan olingan magniy kremniy asab tizimining sog'lig'i uchun juda muhimdir. Magniy yetishmovchiligida uyqu buziladi, bezovtalanish va tashvish paydo bo'ladi. Qovun C vitamini bo'yicha yetakchi bo'lmasa-da, ushbu mevada oz miqdorda mavjuddir va u immunitetni saqlash uchun zarur. Meva tarkibidagi xuntolasi ovqat hazm qilishni yaxshilaydi, ichak harakatini normallashtiradi va A vitamini va beta-karotin soch va tirnoqlarning holatiga ijobiy ta'sir ko'rsatadi. Shuningdek, ko'z sog'lig'ini tiklaydi va ko'rishni yaxshilaydi. Qovun tarkibiga kiradigan foliy kislotasi ayol tanasi uchun juda muhimdir. Homilador ayollar tomonidan homilaning o'sishi va rivojlanishi uchun, shuningdek, ayollar gormonal darajasini normallashtirish va klimaks alomatlarini yo'q qilish uchun foydalanish tavsiya etiladi. Erkaklar uchun qovun tarkibida sink mavjud bo'lib, u urug'lar faoliyatini yaxshilaydi va bepushtlik bilan kurashda yordam beradi. Shuningdek, uning tarkibida yurak faoliyatini kuchaytiradigan va qon aylanishini yaxshilaydigan temir moddasi mavjud. Tromboz paydo bo'lishining oldini oladi. 11 marta bolalarga 1 yoshdan boshlab berilishi mumkin. Mahsulotni asta-sekin kiritish va bolaning tanasining reaksiyasini kuzatish tavsiya etiladi. Faqat pishgan va tabiiy mevalarni tanlash kerak. Qovun iste'molini alohida ovqat sifatida hisoblash kerak. Uni bakteriyalar bilan to'ldirmaslik uchun yeyishdan oldin yuvish kerak. Meva bolalar uchun foydalidir, chunki u kichik organizmning o'sishi va rivojlanishiga yordam beradi. Immunitetni mustahkamlaydi va ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi. Energiya beradi. Qovunning tibbiyotda ishlatilishi. Dorivor maqsadlarda siz nafaqat mevaning o'zidan, balki po'stlog'i bilan urug'lardan ham foydalanishingiz mumkin. Urug'lar quyidagi foydali xususiyatlarga ega. Erkaklarda libidoni yaxshilaydi, afrodiziak vazifasini bajaradi, buyrak sog'lig'ini tiklaydi, qonda glyukoza miqdorini nazorat qiladi, toksinlar va zararli moddalarni ichaklardan olib tashlaydi va hayz paytida og'riqni kamaytiradi. Qandli diabetda qo'llash. Fruktoza miqdori yuqori bo'lganligi sababli qovunni ko'p miqdorda iste'mol qilish mumkin emas, ammo uning urug'lari juda foydali, chunki ular qonda glyukoza miqdorini kamaytiradi va zararli xolesterolni tanadan olib tashlaydi. Bu esa tomirlarga aterosklerotik zarar yetkazadi. Davolash retseptini tayyorlash uchun siz qovun urug'ini maydalashingiz kerak. So'ngra bir osh qoshig'ini olib, bir stakan issiq suv quying. Damlamani to'liq sovuguncha kuting. Ertalab va kechqurun ovqatdan oldin iching. Buyrak yoki siydik pufagi toshlari uchun quyidagi dorivor qaynatma qumni olib tashlash va katta toshlar paydo bo'lishining oldini olishga yordam beradi. Uni tayyorlash uchun siz 5 litr sovuq suv olib, unga 1 kg qovun urug'ini qo'shing va past olovda qaynatishga qo'ying. Tarkibidagi suyuqlik bo'languniga qadar suv taxminan 3 litrga aylanganda uni olovdan torting va sovutib oling. Mahsulotni kuniga 3 marta 1 stakandan ichish kerak.
qabziyatda qo'llash. Qovun ichni yumshatish ta'siriga ega. Shuningdek, u biriktiruvchi to'qimaga boy bo'lib, ichaklar faoliyatiga yordam beradi va hojatni normal bo'lishini ta'minlaydi. Ovqat hazm qilish traktining normal ishlashi uchun kuniga 500 gram yangi mavsumiy qovun mevasini iste'mol qilish kifoya. Jigar uchun qo'llash. Qovun jigarda qo'shimcha stressni yengillashtiradi. Meva tanani zararli moddalardan tozalashda yordam beradi. Qovunni xom yoki sharbat shaklida iste'mol qilish foydalidir. Uni tayyorlash uchun qovun mevasini blenderda yoki sharbat chiqargichda maydalashingiz kerak. Tayyor ichimlikni kuniga 1 stakandan ko'p bo'lmagan holda och qoringa iching. Yog'li gipotozda qo'llash. Qovun mevasi organni davolashni tezlashtirishga va ortiqcha lipidlarni chiqarib tashlashga yordam beradi. Yo'talga qarshi qo'llash. Quruq va nam yo'tal bilan balg'amni chiqarishni yaxshilash uchun qovun sutidan foydalanish samarali bo'ladi. Uni tayyorlash uchun siz urug'larni maydalab, uni 8 ga 1 nisbatda suv bilan aralashtirishingiz kerak. Dori vositasini och qoringa 5-50 ml ichish kerak. Ushbu dori C vitaminiga boy, shuning uchun u mahalliy immunitetni oshiradi va zararli mikroorganizmlardan himoya qiladi. Pankreatitda qo'llash. Ushbu kasallikning kuchayishi davrida qattiq dietaga va hatto ochlikka rioya qilish kerak. Qovun va boshqa mevalar taqiqlanadi. Jarayonning og'irligi pasayganidan so'ng asta-sekin dietangizga suvni kiritishingiz mumkin. Eng muhimi ularning sonini kuniga 200-300 gramgacha cheklashdir. Kuch quvvat uchun qo'llash. Qovun erkaklar quvvatini oshirish masalasida yordamga keladi. Bu tanadagi sink va kremniy tarkibiga qarab urug'lar faolligini oshirish uchun tabiiy vositadir. Ushbu element erkaklarda libidoni ko'paytiradigan testosteron ishlab chiqarishni ham rag'batlantiradi. Bir oy davomida kuniga 4 gram urug'larni iste'mol qilish kerak. Latiganda qo'llash. Qovun po'stlog'i ko'karganlarni ketkizishga va mayda yaralarni davolashga yordam beradi. Qobiqni shikastlangan joyga qo'llang va uni bir kechaga qoldiring. Kompress yaradagi qon aylanishini yaxshilaydi va to'qimalarning tez yallig'lanishiga yordam beradi. Ushbu tabiiy vosita juda samarali va hatto bolalar uchun ham to'g'ri keladi. Podagraga qarshi qo'llash. Ushbu kasallik bilan sidik kislotasining ortiqcha tuzlari bo'g'imlarga va ichki organlarga to'planib boradi. Kasallik ko'pincha birinchi barmoqning og'rig'i va shishi kabi namoyon bo'ladi. Bu kundalik faoliyatni buzadi va sezilarli noqulaylik tug'diradi. Podagrani davolashda go'sht mahsulotlari va spirtli ichimliklar bilan cheklangan dietaga rioya qilish kerak. Ushbu kasallik uchun sabzavot va mevalarga ruxsat beriladi. Qovun yengil diuretik ta'siriga ega va ortiqcha sidik kislotasini tanadan olib chiqarishga yordam beradi. Bu artritning alangalanish shistatasini pasaytiradi va kasallikning rivojlanishini to'xtatadi. Bundan tashqari qovun bo'g'imlardagi yallig'lanishni va shishni yengillashtiradi. Siz mevani xom iste'mol qilishingiz yoki urug'larda damlama tayyorlashingiz mumkin. Buning uchun siz urug'larni suv bilan 3 kecha 1 nisbatda aralashtirib, past olovda 10 daqiqa davomida pishirasiz. So'ngra kuniga 1 marta 100 ml ichishingiz kerak bo'ladi. Burundan qon ketganda. Qovun po'stlog'i burundan qon ketishini to'xtatish uchun shifobaxsh xususiyatlarga ega. Buning uchun siz uni maydalab, sharbatini siqib chiqarishingiz kerak. Hosil bo'lgan suyuqlikni har bir burun yo'liga 2 tomchidan tomizib qo'ying. Qon ketish to'xtaguncha protsedurani kuniga bir necha marta takrorlang. Qobiq tarkibida vitaminlar va minerallar mavjud. Ular to'qimalarning davolanishini tezlashtiradi. Shuningdek, ko'plab kasalliklarga davolovchi ta'sir ko'rsatadigan xlorofilni o'z ichiga oladi. Shishdan qo'llash. Shishga turli xil kasalliklar sabab bo'lishi mumkin. Bu yurak kasalliklari, tomirlar va buyraklar bilan bog'liq muammolar. Siz xalq tabobati yordamida tanadagi suyuqlik to'planishini chiqarib tashlashingiz mumkin. 1 stakan issiq suvga 1 osh qoshiq maydalangan qovun urug'ini qo'shib, 1 soatga qoldiring. So'ngra kuniga 2 marta 100 ml iching. Parazitlarga qarshi qo'llash. Bolalarda gilmitozning oldini olish uchun vaqti-vaqti bilan yarim stakan qovun sharbati ichish tavsiya etiladi. Bunday vosita nafaqat gilmitozni davolash, balki o'sayotgan tanadagi ozuqaviy moddalar va vitaminlar yetishmasligini to'ldirishda foydalidir. Allergiyada qo'llash. Qadimgi tasdiqlangan vosita allergiya xurujidan xalos bo'lishga yordam beradi. Terning qichishi va qizarishini ketkazish uchun vannaga 1 stakan qovun sharbati va biroz po'stlog'ini qo'shish tavsiya etiladi. O'zingizni yaxshi his qilguningizgacha yarim soat davomida iliq suvda yotishingiz kerak. Agar nojo'ya ta'sirlar sezilmasa, siz protsedurani bir necha marta takrorlashingiz mumkin, chunki muolaja tabiiy va zararsizdir. Zarar va qarshi ko'rsatmalar. Qovun o'zi juda ko'p foydali moddalar va antioksidantlarga ega zararsiz mahsulotdir. Biroq uni ishlatishga bir qator qarshi ko'rsatmalarni ta'kidlash kerak. Mevalarni iste'mol qilishni cheklash, diabetga chalin
kasallangan kishilar uchundir. Ovqatlanadigan taom miqdorini kuzatib borish kerak, chunki qondagi qand miqdori oshishi mumkin. Shuningdek, qovunga allergiya bo'lsa, uni yemang. Yallig'lanish kasalliklari oshqozon-ichak trakti, homilador va emizikli ayollar, 1 yoshgacha bo'lgan bolalarga ham man etiladi. Zamonaviy dunyoda qovunning xavfi shundaki, uning o'g'it sifatida ishlatiladigan nitratlar bilan to'yinganligi. Ushbu kimyoviy moddalar bilan zaharlanish, ko'ngil aynishi, qayt qilish, ich ketishi va qorin og'rig'i bilan namoyon bo'ladi. Maksimal foydaga erishish uchun qovunni faqat ishonchli sotuvchilardan sotib olish tavsiya etiladi. Uning tashqi qiyofasini har doim ko'zdan kechiring. U xushbo'y va sariq rangda bo'lishi kerak. Qobig'ini bosganingizda tezda shaklini tiklab olishi lozim. Agar bu sodir bo'lmasa, unda meva pishib ketgan bo'ladi va uni iste'mol qilmagan ma'qul. Qovun qanday saqlanganiga e'tibor bering. Uni salqin joyda saqlash kerak. Kesilgan mevalarni sotib olish tavsiya etilmaydi, chunki uning ustiga chang va bakteriyalar joylashishi mumkin. Barcha ehtiyot choralarini kuzatib, siz mazali va foydali mahsulotga ega bo'lasiz. Qovun nafaqat tanani vitaminlar bilan to'ydiradi, balki ko'plab kasalliklarni davolaydi. Bu bolalarga ham yoqadigan tabiiy shirinlikdir. Sog'lik va immunitetni saqlash uchun diyetangizga qovun qo'shilganligiga ishonch hosil qiling. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Bizning kanalda siz sabzavot va mevalarning foydasi va zarari, shuningdek kasalliklar va ularni davolash usullari haqida ko'plab qiziqarli videolarni topishingiz mumkin. Buning uchun Doktor Uz kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Keyingi safar ko'rishguncha, xayr, omon bo'ling.